Dada, oyim men Rossiyadan keldim. Voy o'g'lim. Yaxshi bo'pti-da. Endi, ha? Ha? Pulni ber. Dada, nima qilyapsizlar? Ha? O't yilyapmiz, ko'rmayapsanmi? Dada, anaqa, Rossiyada jo'natgan pullarni yig'ib qo'ydinglarmi? Yo'q, yiqqanimiz yo'q. Eshak oldik. Nima qilaman uni? O'zing bilmaysanmi nima qilishni? Nimaga olamiz eshakni? Uyda ish ko'p, bilasanmi? O'shanga ol deydi. Ha, bugun havo yaxshi. Voh, rasi krasovka kiyadigan havo bo'lyapti. Bir yugurib ketsammi? Rahmat, Nigor. Ha, tinchlikmi? Ha, qo'shnimiz Nigor qattiq olib kelibdi. Yomon oppoqqina shirin. Ha? Ha, ichasizmi, dada? Jo'ra, nimaga siqilyapsan? Qo'yur, o'zingning kayfiyating-ku. Uydagilar tushunmayapti. Endi 25 ga kirdim desam ham uylantiramiz deb yotibdi. Jo'ra emas, uzun qo'lib ketib qol. Jo'ra. Oyi, dada, tasavvur qilinglar, uyimizda yosh bolachalar o'ynashadi. Ha, mazza qilib o'ynataman. Men ham ko'taraman. Ha, mazza-ku, to'g'rimi, dada? Ha, bo'lmasam-chi. Demak, qarshiliging yo'q, to'g'rimi? Yo'q, umuman qarshi emasman. Ha, bo'ldi. Demak, bemalol ukasiga harakat qilsak bo'ladi. Qayerga ketyapsan? Eshikni o'tlatib kelay. Ha, ona, qarana hol. Qarana, o'qing. Voy, charchab ketdim. Voy, men mazza qildim lekin. Bironta qarindoshlarda to'y ham yo'q, bir mazza qilib o'ynaydi desak. To'y qilish o'zimizning qo'limizda-ku. To'g'rimi, dada? Ha. Lekin bu issiqda ahmoq odam to'y qiladi. Oyi, bitta o'z uy ishlarini qilaverib charchab ketgan bo'lsangiz kerak-a. Sizga bitta yordamchi kerak-da, zo'r bo'lardi-da. Shuni aytaman-da, bolam, sezibsan-a? Sezaman-da, oyi, ancha bo'lgan sezganimga. Sezgan bo'lsang, niye qarashmaysan? Ho'kkiz. Hey, aka, qarzingni bergin, qari taka. Assalomu alaykum. Dada, yaxshimisiz? Ozgina gapim bor, oyoq uzatib turasiz o'zing. Dada, har bitta ota-onaning o'ziga yarasha orzu-havaslar bo'ladi, to'g'rimi? Bo'lmasam-chi. Ha, xo'sh, mana menda dada o'shani eshitadigan. Ha, o'g'lim, menda o'shani eshit. Katta tovuq fermamiz bo'lsa deb niyat qilganman. O'g'illarimiz bilan o'sha yerda mazza qilib ishlasak deb. Nima bo'lib qolding? Gaplaringiz rosa ta'sirli chiqdi dada. Ochamiz. Tovuq ferma ochamiz, induk ferma ochamiz, keyin anu bor-ku, g'oq deydi. G'oz. Uni ham ochamiz. Qarabsizki, umrimiz o'tyapti dada. Dada, yoshligingizdagi kostyum qalay, yarashdimi? Voy, bolam, muncha zo'r. Kuyov bo'lish yarashgan demoqsizlar-a? Yetchim yana bitta kiyib ko'raychi. Metni olarsiz. O'rtoq uylanish shunchalik yaxshi narsami? Gapirma. Aqlim bo'lganda yana vaqtga o'ylangan bo'lardim. Ishga kuzatib qo'yadi, kutib oladi, kiyimlaring, dazmollangan ovqatlaring tayyorman. Uzr, Jo'ra, men o'zim qilmayapman, qo'lim ketib qolyapti-da. Men emasman, Jo'ra. O'g'lim, men yaxshilab o'ylab ko'rdim. Nihoyat o'sha kun keldi. Xo'sh. Hamma o'rtoqlaringni ko'rdim. Bitta sen qopsan, ha? Ha, o'shani aytaman-da, dada. Bo'ladigan ishi bo'lgani yaxshi. Cho'zib nima qildik, to'g'rimi? To'g'ri, dada. Tayyormisan? Tayyorman. Unda narsalaring tayyor. Ertaga tog'angni oldiga Rossiyaga ketasan. Tez kunda to'y bo'ladi.